سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allohning fazl va marhamati bilan zakot ahkomlari mavzusida dars boshlaymiz. Chunki ko'pchilik zakot bermaydi emas, zakotini beradi-yu, lekin zakotni qanday berishni bilmagan holda zakot ahkomlarini o'rganmasdan berganligi uchun gohida o'sha bergan zakoti zakotga o'tmasligi mumkin. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Alloh subhanahu taolo buyurib aytayaptiki, ularni molidan zakotni oling. U bilan siz ularni poklaysiz, tozalaysiz dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim molining zakotini ado qiladigan bo'lsa, molini yomonligi ketgan bo'ladi. Demak, siz shaytonni va'dasiga kirib, baxillik qilib, zakotingizni man qilasizmi? Yoki Allohni va'dasiga kirib turib, zakotingizni berib, ertaga kuni Alloh subhanahu taolodan fazl va ziyodalikni kutasizmi? Shuning uchun zakot ahkomlarini o'rganish kerak bo'ladi, to'g'inki Alloh subhanahu taolo buyurgan farzni Alloh subhanahu taolo va rasuli buyurgandek qilib ado qilishlik uchun. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، زكاة أحكام الحق تاكي درسمز دوم الترامز بوين جي درسمز دي موزوسي zakotga haqli kishilar bayoni. Zakotga kimlar haqli ekanligini Alloh subhanahu taoloning o'zi Tavba surasining 60-oyatida bayon qilib qo'ygan. Ular 8 toifa kishilar. Alloh subhanahu taolo aytadiki, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal ghalimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil fariidatan min Alloh. Allohu alimun hakim. Sadaqalar, ya'ni zakotlar faqatgina kimlar uchun? Lil fuqaro, kambag'allar uchun, ul masakin, miskinlar uchun, ul amilina alayha, sadaqada ishlovchilar uchun, sadaqani yig'uvchilar uchun, ul muallafati qulubuhum, dillari oshna qilinuvchilar uchun, va fir riqob, qullarni ozod qilish uchun, ul g'arimin, qarzdorlar uchun, fi sabilillah, Alloh yo'lda jihad qiluvchilar uchun, va ibnis sabil, va yo'lda qolib ketgan yo'lovchilar uchun, shulargagina beriladi. Fariidatan min Alloh, va Alloh tarafdan bo'lgan farz. Allohu alimun hakim, Alloh subhanahu taolo biluvchi va hikmatli zot deyilyapti. Ibn Qudama rahimahulloh aytadiki, "Va la na'lamu khilafan bayna ahli al-ilmi fi annahu la yajuzu daf'u hadhihi az-zaka ila ghayri hadhihi al-asnaf." Biz ahli ilmlarning orasida biror bir xilof borligini bilmaymiz. Zakotni mana bu zikr qilingan, oyatda zikr qilingan 8 toifadan boshqasiga berish joiz emas ekanligida ulamolarning orasida xilof borligini bilmayman, deyapti. Ibn Qudama rahimahulloh. Shunga ko'ra zakot albatta mana shu 8 toifa birining qo'liga yetib borishi farz, vojib. Mabodo kimnidir bergan zakoti shu 8 toifa kishining birontasi qo'liga yetib bormasa, demak uni zakoti zakotga o'tmabdi deyiladi. Aslo biz oldingi darslarimizda o'tib kelayotgan mavzulardan maqsad, oldingi darslarimizda zakot haqida qaysi moldan qancha zakot beriladi va hokazo shu mavzularni o'tishimizdan maqsad, o'sha mollardan chiqariladigan zakot kimlarni qo'liga yetib kelishi, mana shu 8 toifani birga qo'liga yetib kelishi. Agar shu 8 toifani birortasiga yetib bormasa, u zakot zakotga o'tmaydi. Xo'p, bu 8 toifani birma-bir tafsilotini zikr qilishdan oldin 3 ta muqaddimaga to'xtab o'tamiz. Birinchi muqaddima, zakot beruvchi kishi zakotini berayotgan paytda zakotini berayotgan kishisi zakotga haqlimi yoki yo'qmi, shuni aniqlab olish zarurligi. Bu juda ham muhim. Chunki yuqorida aytganimizdek, agar mabodo bergan zakotingiz shu 8 toifadan boshqa birining qo'liga tegadigan bo'lsa, zakotingiz zakotga o'tmaydi. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Kimga zakot bermoqchisiz, o'sha kishi haqiqatda zakotga haqlimi yo'qmi surishtirish kerak bo'ladi. Zakot so'rab kelgan har bir kishiga zakot berilavermaydi. Tilanchilik qilib kelgan har bir kishiga zakotni berilavermaydi. Yoki shu kambag'allik, faqirlik alomati ko'rinib turgan har bir kishiga zakot berilavermaydi.
Men qarzdorman deb da'vo qilgan kishini hammasiga ham zakotdan berilavermaydi. Nima qilinish kerak? Aniqlash kerak, surishtirish kerak. Haqiqatda zakotga haqlimi yo'qmi? Shu narsani bilib turib berilmasa, u zakot beruvchini zimmasidan nima qilmaydi, bo'ynidan soqit bo'lmaydi, mabodo ahl bo'lgan kishini qo'liga borib yetmasa. Hanafi ulamolardan Razi rahimahulloh Tuhfatul Muluk kitobida aytadiki, "Walau a'tahu shakkan lam tasqut illa bi tahqiq annahu masrif" deydi. Shu shubha qilib bersa, shu zakotga haqli bo'lsa kerak u deb turib bersangiz, shu kambag'al bo'lsa kerak, qarzdor bo'lsa kerak deb turib, xullas zakotga haqli bo'lsa kerak deb shubha bilan berilsa, lam tasqut deydi. Zakot bo'yindan soqit bo'lmaydi, to illa bi tahqiq annahu masrif, aniq zakotga haqli ekanligini bilib keyin bermaguncha u bo'yindan soqit bo'lmaydi deyapti. Shuncha ulamolar aytishadiki, qo'lidan kelgancha ijtihod qilish kerak, surishtirish kerak, aniqlash kerak. Surishtirib, aniqlab zakotga haqli bo'lsa kerak degan gumon paydo bo'lgandan keyin kimgadir bersa, mabodo haqiqatda shu haqli bo'lib chiqmasa, endi bo'yindan soqit bo'ladi. Chunki qo'ldan kelganini qildi, surishtirdi, yonidagilardan, masjid imomidan yoki katta kishilardan xullas so'rab turib, haqli kishilarni so'rab agar bergandan keyin ham mabodo nohaq kishini qo'liga tegib qolsa, ana unda hisobga o'taveradi. Agarki haqiqatda zakotni haqli bo'lmagan odam olgan bo'lsa ham, chunki la yukallifullohu nafsan illa wus'aha, Alloh taolo hech bir jonga o'zini toqatdan tashqari narsani yuklamaydi. Demak, bu yerda asosiy mas'uliyat kimning zimmasida deymiz? Asosiy mas'uliyat zakot beruvchining zimmasida. Ba'zilar o'zi zakotga haqli kimligini bilmasa, biladigan kishiga bersin deymiz. Gohida kimlarga berilishligini bilmasligi mumkin. Kimlarga berishligini bilgan bilan o'sha beriladigan kishilarga haqli bo'lganlar kimlar ekan bilmasligi mumkin. Shularni surishtirish kerak bo'ladi va haqiqatda agar zakot kimga berilishligini bilmasa, boy aytganimizdek, biladigan bir kishini qo'liga topshirish kerak, lekin o'sha kimni vakil qilayotgan bo'lsangiz, kimni qo'liga topshirayotgan bo'lsangiz, u omonatdor va ishonchli kishi bo'lsin deymiz. Allohning oldida erta kuni men falon kishiga topshirganman deb Allohning oldida hujjat bo'lishga rozi bo'ladigan bir kishini qo'liga topshirishingiz kerak, agar birovni vakil qilayotgan bo'lsangiz. Chunki ba'zilar o'ylaydiki, men zakot kimga berishligini bilmayman, olib borib zakotimni masjid imomiga berdim, bo'ldi, u yog'i o'zi yuboradimi, beradimi, bermaydimi, u yog'iga bo'ldi, imom javob beradi deyilmaydi, yo'q. Boshdan bosh o'sha imomni tanlashda yoki kimga kimni vakil qilishda kim mas'ul bo'ladi, o'sha zakot beruvchi o'zi mas'ul bo'ladi. Qancha masjid imomlari bor, imom bo'lgan bilan, lekin o'sha dunyo uchun imom bo'lganlar yo'q emas. Biz biron bir ayni bir kishini ayblamoqchi emasmiz, bu yoki imomlarni hammasi shunday demoqchi emasmiz, lekin aslo dunyo uchun o'tirganlar bor, qo'liga pul kelib tushsa o'zlari yuboradiganlar bor. Va hokazo, modom kishilar bormi, shunday kishilar bor ekan, siz surishtirmasdan bu kishini taqvodorligini, omonatdorligini, ishonchli ekanligini bilmay turib qo'liga topshirib, bo'ldi men imomga berib qo'ydim yoki domlaga berib qo'ydim, yo'q o'zi javob beradi emas, balki o'sha ishonchli kishini qo'liga topshirishga harakat qilish kerak bo'ladi. Ikkinchi masala, birinchi masalamiz kimga taalluqli edi? Zakot beruvchiga taalluqli. Endi ikkinchi masala zakot oluvchiga taalluqli. Xo'p, zakot olayotgan kishi ham mana shu 8 toifadan biridan bo'lmasa, zakot olishi harom. Shu 8 toifadan biriga tushsagina zakot olishligi joiz. Ammo shu 8 toifadan biridan bo'lmasa, zakot olishi harom hisoblanadi. Shu faqirlarni, miskinlarni, yoki bo'lmasa o'sha qarzdorlarni, zakot haqli bo'lgan kishilarning haqqini yeyayotgan bo'ladi, agar nohaq zakot olayotgan bo'lsa. Xo'p. Endi bordi-yu bir kishi gumon qilib, shu zakotga haqli bo'lsa kerak deb turib, zakot berdi sizga deylik. Agar siz o'zingizni kimligingizni boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilasiz, zakotga haqlimisiz, haqli emasmisiz? Modomki haqli bo'lmasangiz, sizda haqli bo'lsa kerak deb o'ylab olib kelgan kishini zakotni berishligi bu olgan pulingizni sizga halol qilib qo'ymaydi. Agarki o'zingiz qalbingizdan bilib turibsizki, chin ko'nglingizdan bilib turibsiz zakotga haqli emasligini, modomki bilib turib olyapsizmi, bu zakot siz uchun harom deyiladi. Falonchi o'zi olib kelib berdi-ku menga degan narsa uzrga o'tmaydi. Matoib ulin nuha kitobida Ruhayboniy rahimahulloh aytadiki, وحيث دفعت الزكاة لغير مستحقها
mabodo zakot haqli bo'lmagan kishiga berilsa, li jahli dafi'in bihi, beruvchi kishini johilligi sababli berayotgan kishi surishtirmay beryapti yoki g'olib gumoni shu haqli bo'lsa kerak deb berdi-yu, lekin olayotgan kishi o'zi haqli emasligini biladi. Vajaba ala akhidha radduha lahu, zakotni nohaq bo'lib turib zakotga haqli bo'lmay turib olgan kishi zakotni qaytib berish kerak. Iloji boricha egasiga qaytariladi, egasini topolmasa o'sha zakot haqlilariga o'zi yetkazish kerak. Boshdan bosh o'zi olmaslik kerak edi, mabodo olib qo'ygan bo'lsa qaytarib berish kerak, qaytarib berish kerak, e'tibor berilsin. Vajaba ala akhidha radduha lahu bina ma'iha mutlaqan, dedi. Ziyodasi bilan qaytarib beradi. Muttasilan kana kasimani aw munfasilan kal waladi, dedi. Masalan 40 ta qo'yi bor kishi bitta qo'yini zakot qilib berdi qo'shnisiga. Shu qo'shnisi biladi haqli emasligini. Nohaq bo'lib turib zakotga haqli bo'lmay turib shu qo'yini olsa, shu qo'yini qaytib berish kerak. Boshdan bosh o'zi olmaslik kerak dedik. Mabodo olib qo'ydi, keyin tavba qildi, qaytib berish kerak bo'lsa, endi ziyodasi bilan qaytib beradi. Ya'ni ziyodasi bilan deganimiz bir oy boqdi. Ozg'in holatda oluvdi, semirtirdi. Shu men bunga faloncha yem falon bir oydan beri yem beryapman demaydi. Balki o'sha semirtirgan bo'lsa, semiz holatda o'sha qo'yni qaytarish kerak. Mabodo qo'y ko'paygan bo'lsa, bolasi bilan birga qo'shib berish kerak, qaytib berish kerak bo'ladi. 3-chi muqaddimadagi 3-chi masala, shu 8 toifani zakot vojib bo'lgan kishi, zakot vojib bo'lgan kishi 8 toifani hammasiga zakotini bo'lib berish shart emas. Balki shu 8 toifaning biriga bo'lsa ham yetib borsa bo'ldi. Shart emas 8 ta toifani hammasini topib 8 ming zakoti bo'lsa, 8 ming zakot berish kerak bo'lsa, 1000 mingdan hammasiga bo'lib berish shart emas. Shularni birini qo'liga yetib borsa bo'ldi. Endi har biriga qanchadan berishlik masalasi, uni batafsil zikr qilamiz o'rnida. Zakotni beruvchi zakotini berish bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Nur surasining 56-oyatida aytadiki: "Va aqimus sala va atuz zaka va atiyur rasula la'allakum turhamun." Namozni barpo qilinglar, zakotni ado qilinglar, payg'ambarga itoat qilinglar, shoyatki rahim qilinsinglar dedi. Demak, Allohning rahmatiga erishishni bir qancha yo'lni zikr qildi. Demak, shu 3 ta amalni biri zakotni ado qilish ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Rahmati vasi'at kulli shay." Meni rahmatim hamma narsani qamrab oldi. "Fasaktubuha." Men bu rahmatimni kimga kitobat qilaman, kimga yozaman dedi Alloh subhanahu va taolo. "Lilladina yattaqun." Taqvo qilganlarga. "Qoyutuna zakka." Zakotni berganlarga. "Walladina hum biayatina yu'minun." Hamda bizning oyatimizga iymon keltirganlarga beraman dedi. Alloh subhanahu va taolo rahmat qiladigan bo'lsa, butun ishingiz yurishib ketadi. Chunki gohida masalan ota-ona o'zining farzandiga rahm qiladi, gohida birodarlar bir-biriga rahm qiladi. Lekin qiynalayotgan birodaringizni ko'rib, ishi yurishmayotgan birodaringizni ko'rib yoki ota o'z farzandining ishi yurishmayotganini ko'rib, bir narsa qilgisi keladi-yu, gohida qo'ldan kelmasligi mumkin. Lekin Alloh subhanahu va taolo agar bandani rahm qiladigan bo'lsa, hamma narsa Allohning qo'lida. Butun eshiklarni Alloh subhanahu va taoloning o'zi ochib qo'yadi.